almashtirib yangi qilib beringlar. Agar kiras kapetni rektorga topsak 500 dollar 600 dollar skitka qilib berasizmi? Qilib beriladi. Lavz lavz. O'zbekcha bo'lib ketdi bag'ri. 8 zarildi. 8 ni berib qolgan necha oyga bersiz? 2 oyga kelishini. 2 oyga kelishiladi. Boshqatdan kelishamiz. Yo'q, 50% skitka qilib bering. Topamiz 50% qo'shib berasizmi? Qo'shib beraman. 2300 kami bor. Aka, naqd pul beramiz, 2.5 ga berasizmi? Hali qilgan yo'q. 4.5 naqd sanasa ketadimi? 10 ming atrofida kelish bo'lamizmi? 10600 ga beramiz. Variantga? Variant kim ko'rinyapti bor? Yo'q, naqdini aytayapman-da mana. Hozir sotib turibman. Gentra so'ragan, romna qilib 7 ga berasizmi? Yo'q, egasi bozorda turibdi. 50% skitka qilib berasizmi? Ana, lavz lavz. Ana olmasa. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun Anjon mashina bozoriga keldik. Videomiz yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Bugun jaydarcha erkakcha video bo'ladi. Videoni boshladik. Malibu so'rag'i obunachilarimiz uchun mana Malibu avtomashinasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan 4-inch pakanlena Eurogazimiz, italyanski 2.4 avion motor, konditsioner, hop, ABS, 77 tallik akkumulyator. Yo boshqa aka? Akkumulyatori qanaqa? 77 tallikdanmi? Kattadan, ha? Qada o'yda ishi yo'qmi aka? Yurgani qancha dedingiz? 147 ming. Yurgan. İki oy iki cinde nima redki chiqilgan pozitsiyasidan ha, lukligidan. Mexanik korobka, mana audio sistema. Hamma yo'g'i joy-joyida, mana do'stlar. Aka egalardanmi yo tirichilikmi? Tabletga balon bor. Ha? Tushunmadim. Egalardanmi yo tirichilikmi? Egasi. Egalardan. Bexijolat dokumentlari bitadi. O'zlaringiz nomlaringizda. 25 tonnalik o'tadi. Sraz afarvini ham qo'yaveradi. 100 talik temir beton o'rnatilgan. Ochila qol endi mana zapaskasi tushmagan. Sizni qo'chgan xona, ochmagan sizni. Uzr, uzr. Zapaskasi tushmagan. Xo'p, kraskasi? Oldi kapotda kraskasi. Oldi kapotda kraskasi? Xo'p. Qayerda bu o'tada? O'zida, o'rtasida. Ponni almashtirilganmi? Almashtirib yangi qilib beringlar. Agar kiras kapetni rektorga topsak 500 dollar 600 dollar skitka qilib berasizmi? Qilib beriladi. Lavz lavz. Narxini qancha deyapsiz aka? 13 ming kami bor. 13 ming kami bir pochkaga kelishamizmi aka? Yo'q, hozir. Qanchaga bermadingiz? 12 ga ham berilmagan yaqinda. 12 ga berilmadi, jinni qo'shilsa ketadi. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini 6 oyda bo'lib berish varianti yo'ligacha. Bizga ko'proq. Mashina olmaylar ham, mashina topib. Gidetta 8 ming bo'lsa? Eplasa bo'ladi. Necha oyga? 4-5 oyga. 4-5 oyga imkoniyati bor. Bankkachi. Bo'ladi. Bankka ham kelishtiriladi, xudo xolasi. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor. Bor. Bozorlaringizni bersak aka, sog' bo'linglar. Nechinchi yil? 12 59 ming yurgan. Aha. Tom almi qo'yilgan. Ha, tom qo'yilgan. 300 kraskasi. Tushunarli. Ya'ni tom qo'yilgan deganlari endi tepasidagi nimasi qo'yilgan. Xo'p, balonlari yaxshi. Xo'p, yurganlari boshida aytdilar. Mana ichki holatlari. Ha. Buni aytdilar, luk qo'yilgan ekan. Avtomat korobka, koja aralash material sidinalari. Xo'p, hozir ko'ramiz. 2.4 avion motor. Oba. Mayli aka, sog' bo'ling. 2.4 avion motor, 77 tallik akkumulyator, ABS. Kanisanellari bor. Benzin aganda aka? Ha, benzin. Benzin yuradi. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari, orqalarini ham ko'rib qo'ysak. Sakatiska. Dozor, mana orqadan ko'rinishlari. Orqasi ochila qol sim-sim. Mana. I, qaysi bonchilarni baka o'yin? Nimasi? Mana do'stlar, zapaskasi tushmagan, yurmagan. O'zbekcha bo'lib ketdi bag'ri. Niramiz bor ekan. 1992 yil niram. Aka narxini qancha deyapsizlar? 12 ming. 12 ming kami bor.
Kiraskasi nechta foiz? Kiraski ikki orqa kirilarda bor. Karnizda bor. Ichiga o'tgan o'tmagan? Yo'q, o'tmagan. Agar boshqa joyda detaldan topib olsak, lavz qilib qancha o'tib berasiz? 1990-yil. O'tib beraman bo'pti. Bog'lasa 500 ming 12 mingdanmi? 12 mingdan 500 o'tib beraman. Ana bo'lmasa, lavz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga batareyaga kelishamizmi aka? Faqat naqd pul, yarim pulimiz variantgachi. Shuni 2 oy choyga qilib bering aka. Bankgachi. Bankga aralashmaymiz biz. Yo'lda qilib kelishtiriladi, tirichlikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Yo'lda qilib kelishtiriladi, qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 10.5 ga jinde qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana Malibu avtomashinasi, ko'ringlarchi. Aka, egalardami yo tirichlikmi? Egalar. Dokument bexijolatmi? Bexijolat. Mana do'stlar. Xo'p, ichki holatlari. Yurgani qancha diz aka? Hozir ko'rasiz. Mana ichki holatlari. Mana do'stlar. Aka, egalardanmi? Xudo xolasa. Yurgani qancha diz aka? 29 ming. Xo'p, bu tomondan ko'rinishlari. Turbo. Turbo shildiklar. Dokument chetda bitadimi? Dokument chetda bitar ekan. Toshkent nomerda. Xo'p, orqalari mana zapaska. Dam kerak kuluch, ham yo'q joy-joyda. Xudo xolasa. Oba, yopiroqqan. Ana. Chekkakka. Nimadan? Musuvetdan. Musuvet. Turbo motor. Turbo naduv. Shunaqami? Turbo naduv, konditsioner, rullar elektronik, 77 talik akkumulyator, ABS. Amerikanka bu. Amerikanka. Buni narxini qancha deyapsiz aka? 23 ming kam. 23 ming kam bor. Yilini necha deysiz aka? 2017. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa aka? 19 mingga berilmadi. Naqd sanasa ketadimi? 19 mingga mi? Aha. Kraskasi nechta foiz? Toza? Yo'q. Oldi kapot, ikkita kirillar. Aha, orqa kirillar ekan. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi aka? Faqat naqd pulga bankgachi. Faqat naqd pulga kelishiladi. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Malibu avtomashinasi, adashib ketdim. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 401 km yurgan. Xo'p, ikkinchi paysa bezluk. Ikkinchi paysa bezluk, mexanik korobka, koja aralash material sidinalari, rushnoy. Xo'p. Aka, egalardanmi yo tirichlikmi? Egalardan. Ana. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Davernizga ham beraverasizmi aka? Davernizga ham berilaveradi. Ana. 100 talik temir meton o'rnatilgan. Oba. Ana ochila qolsin. Zapaskasi tushgan yurgan, tizi qo'chgan. Xolos. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, oldin olsak. Ana, ochila qoldi. Ochildi. 2.4 abion motor. 4-chi pakelini reduktorimiz, gidravlika, tiptronik bo'ladi rullari. 77 talik akkumulyator, ABS-lari bor. Holati, motor rasxati yo'qmi aka? Motor rasxati yo'q. Hop, kraskasi qanaqa aka? Toza. Rex topkasi ham yo'q. Narxini qancha deyapsiz? 14.5. 14.5 kami bor. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa? Yo'q, hali bozor endi bo'ldi. Aka, naqd 10.5 sanaymiz, kelishamizmi? Qanchaga bermaysiz? Kelishamiz. Xudo xolasa yo'lda qilib kelishamiz. Egalardan tirichlik bas. Dehqonlardan. Boshqa mashinaga imkoniyati? Ko'ramiz sharoit. Sharoiti bo'lsa kelishilaveradi. Aka, yarim pulimiz naqd, bir 4000, 5000 unga imkoniyati bankgacha. Bank kelishamiz. Bank imkoniyati bor, variant imkoniyati yo'q ekan. Bozoringiz bersak aka, sog' bo'ling. Video so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, ikkinchi paysa? Yo, bir ekan-a? Birinchi paysa yurgani qancha aka? 168 ming yurgan. Nima qilingan? To'rni bir qilingan. Yomon hasil kash ekansiz aka. Mana ichki holatlari. Aka, egalardanmi? Egasidan. Mana abagreflari, avtomat, mana avtomat sistemalari, orqalari, mana do'stlar. Koja salon.
Hop, orqalarini tursak. Ha? Ha, hozir ochib qo'ydim aka, ko'ramiz bir boshdan. Mana bitta to'kunchilar. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Любой документ bo'ladi, xudo xolasa. 2 ta 65 talik, 90 talikdan 2 ta. O, kattasidan ekan-da, xudo xolasa. Hop, orqasini hozir taylarni ham bitta ko'rib qo'yaylik. Mana ko'rindigan umiddaman. Oldi orqa tortar ekan-a? Tortadi. Niva. 3-2? Ha, 3-2. 3-2 motor, gidravlika, konditsioner, akkumulyatori. Ha. Yangi ekan-a, salafonlari mana do'stlar. ABS-lari bor. Hop. 4-inch paketlina Euro gazimiz. Gazimiz. Xudo xolasa. Kraskasi? Arqada petnosi bor. Qaytada? Ko'tada. E, ana bo'lmasa. Ko'tada, e, ko'tada. Orqasida. Mashinada bor. Mashinada. Ha, bo'ldi. Aka, bitta erkakcha gap aytaman. Siz ham erkakcha gap aytasiz. Mashinadan boshqasini topvosak, topvosak. Boshqadan kelishamiz. Yo, 50% kitga qilib bering. Topamasiz 50% qo'shib berasiz. Qo'shib beraman. Erkakchaga. Topolmasak qo'shib beraveradi. Ana bo'lmasa. Narxini qancha deyapsiz? 11500. 11500 kami bor. Aka 9.5 naqsanimiz ketadimi? Yo'q. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa aka? Bir pochka. Bir pochkaga berilmadi. 10.000 ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi. Qo'shsa beriladi xolos. Boshqa mashinaga imkoniyati? Barter qilaveramiz. Barterga imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd. Bunga ham. 1 yilga? Yo'q, 1 yil 6 oy. 6 oyga ana bo'lmasa. Bankka ham beraverasizlar. Banki, nima bo'lsa bo'laveradi. Xudo xolasa yo'lda qilib kel. Xudo xolasa bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Captiva avtomashinasi birinchi poyezdda ko'ringlarchi. Xo'p, balonlari yaxshi. Hadovlari ishi yo'qmi aka? 2008-yilda ishlab chiqarilgan 180. Necha ming yurgan? 180. 180 ming yurgan. Koja salon, abagrev sidina, avtomat korobka. Xo'p, poliglar tashlangan. Motor korobka, hadovlariga javob, xudo xolasa. Tirikchilikmi egalardanmi aka? Yo'q, o'zim minganmi? Egalardan. Dokument bexijolat. Bexijolat. Xudo xolasa. Orqalarini ko'rsak, mana do'stlar, orqalari yoppa ko'rinishi, 7 o'rindiqlik. Mana semyonnik. E, jupagan shekilli. Yo, juplashib qolgan. Qarachi. Mana patroniklari bor. Mana propanmi? Propani bor. Propani bor. Kraskasi qanaqaga? Toza. Rextopkasi ham yo'qmi? Yo'q. Topfosak 50% skidka qilib berasizmi? Yo, yo'lda qilib kelishtirib berasiz? Gaplashamiz, kelishamiz. Imkoniyati bor, xudo xolasa. Xo'p. Motor 2.4mi? 3.2 motor. 3.2 motor. Gidravlika, konditsioner, 77 talik enerji akkumulyator. Hop, ABS orada bo'ladi. Motorda asfoti yo'q, ha? Bexijolat javob berishyapti. Hop. Kraskasi toza ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? 11 ming ozgina o'tib beramiz. 11 ming ozgina o'tib beriladi. Aka, sir bo'lmasa qanchaga bermadingiz aka? Hop. Birinchi bozori. Aka, naqd pulimiz bor. 10 ga berasizmi? Kelishamiz. Kelishib olamiz. Xudo xolasa. Ag'bag'i kelishiladi. Kelishiladi. Yarim pulimiz naqd bo'lib, 6 oyga variantga berasizmi? Yo'q, yo'q. 3 oy. 8 zarurda. 8 ini berib, qolgan necha oyga berasiz? 3 oyga kelishiladi. 2 oyga kelishiladi. Bankka ham beraverasizmi? Qashamiz. Bankka ham imkoniyati bor. Bozorlarni bersak, sog' bo'linglar. Nexus 3 to'raga obunachilarimiz uchun mana Nexus 3 avtomashinasi nechinchi yildiz aka? 2017-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, balonlari yaxshi. Xo'p, ichki holatlari mexanika, birinchi poyezdda mana oyna ko'targichlari, old orqasini ko'rsak, mana yoppa ko'rinishlari. Aka, egalardanmi, tirichilikmi? Egalari desiz ham bo'laradi. Firma nomer, egalari, o'zlaringiz nomlaringizda. Firma nomida, yo'q. Ha, pichopkada. Dokument bexijolat. Buni notariusga ham beraveradi. Xudo xolasa. Yurgani qancha dedingiz? 160. 160 ming yurgan. 90 talik temir meta o'rnatilgan. Nimalarni chiqarib qo'ygan? Hop. Zapaskasi bormi? Ochilmadi. Chiqarib olib qo'ygan. Olib qo'yilgan. Taylari butun. Ha, ham kraskasi toza. Kraskasi toza. Agar shilingan joyini ham topib olsak, shilingan bo'lsa tushib beriladi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Hop. 1.5 abiyom. Konditsioner yo'q ekan, ABS, gidravlika 3-inch paketlina reduktorimiz, motorda rasoti yo'q. Top toza. Top toza. Akkumulyatorlar yaxshi, ha? Hamma yo'q o'zi. Tumankalarni qo'yib bersizlar. Aha. Xohlasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 7.5 ming deyapsiz, kamroq beramiz. 7.5 kami bor. Rumna qilib 7 ga berasizmi? Ha, egasini kelib qolsa, kelishib qolsa, bozorda turib buzu.
Mümkün, verip barışlar mümkün Allah Allah'a. Yani sonra yaptı vermedi, doğrusu bir iki tasge vermedi, yettiği sonra veriş vermedi. Cinde koşulsa yeterli. Ha, cinde koşulsa. Böyle bir veriş varyantı oluyor mu var mı? Yok, ona kası yok. Fakat nakti ya? Ha, nakti. Banka çi imkaniyatı? Banka var. Başka maşine ge? Berteren var. İmkaniyatı var. Bozorlayını versen ge, sağ ol ile. Şimdi bana Nexi 3 hafta maşinası, Pondi Navarot Klingon, o 4. Pace'de. Neçinci ile ge? 17. 17. Balonları, yakşı. Balon oluşa 45'lik he, yakışımızda he, çerçemez tamamısız, kaleden mi aldıyız? Doğru 3 payısı, yani aldı arkasını görsek, poliyle taşınken, doğru 3 payısı, o rulları başka çayı, navar otuşunu. Hakey egelerden mi, tırçilik mi? Bozlanin de. Stalibizatör yok egen de. Stalibizatör. Balonla sigan işi ge. Ben bu tamamen görünüşleri. Ana. Aldığını görsek. Daveriniz kendi berli uğradı mı? Ha, berli uğradı. Oba. Bana. Turunç pekeliğine gazımız. Dirko rakımlattır. Kanisyoner. Bir yarım abiyon motor. Motordur asfotu yok ha? Yok. Cim. Cim. Doğrusu. Kraskası? Aldı kirli abone yeşiydi. Aldı kirli abone yeşiydi. Ney tamamdı? Yön ney tamamdı. İçi götken otmagen? Otmagen içi. Teşhir olun orada. Bu detaylardan başkası da topsek kiraske. 50 faiz kitke kabir asıl mı? Kabir asıl. Ana, lavuz lavuz. Lavuz lavuz. Ana olmasa. Orkalarını görsek. Hop, bana 90 TL temir metre onlatırken. Zapaskaları. Halatı. Yakşı, tızı koçken halaz. Eken arkını kança de yapsız? 8 yarım kamı bor. Aka 7 yarım naqsanisi ketadimi? Yo'q, 7 yarim emas. Qanchaga 8 yarimni ozgina o't beramiz. 8 yarimni o't beringlar. Qanchaga bermadingiz? 8 ni ko'rdi. 8 ga bermadingiz. Atrofida telefon qilaylikmi? Qila olmayman. Yo'lda qilib kelishtiriladi. Kelishtiriladi. Yarim pulimiz naq 4000 3000 naq qolganini. Faqat naqqa. 1-2 oy qilib bering ajdani. Yo'q, yo'q. Bankka? Bankka ham yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqdga kelishlar. Bozoringiz bersak-a, sog' bo'ling. Men naqdni yozaman. Yo, naqdni aytayapman-da mana. Hozir sotib turibman shu bolani. Gentra so'raga obunachilarimiz uchun mana Gentra avtomashinasi rangi qora svetda yurgani qancha aka? 15. 15. Nechinchi yil? 15. 15 yurgani? 54 ming yurgan. Toza kraska. Mejgar putlari bilan egalardanmi tirichilikmi aka? Tirichilik egasi. Aha, tirichilik. Xudo xolasa. Zapaskalar tushmagan. Zapaskalar tushmagan. Akkumulyatorlar yaxshi, bexijolatmi, standart tormoz, 1.5 abion motor, prostoy ekanda. Prostoy. 200 prostoy. Gidral ekasi anaqa nima edi? Kondisioner yo'q, xolos. Kondisioner yo'q, abezi yo'q. Abezi yo'q. Kraskasi nech foiz? Top toza. Top toza. Agar top bo'lsa-chi? Bemalol, bekariga berib yuboraman. Ana bo'lmasa. Lavz lavz. Lavz. Ana bo'lmasa. O, zapaskalar tushmagan. Bu yerga gaz o'rnatilganga o'xshayapti, bilmadim. Yana o'zlaringiz tekshirib olasizlar. Zapaskasi mana do'stlar. Aka, narxini qancha deyapsiz? 9800 dan tushib beramiz hozirgina. 9800 kami bor. Aka, naqd xaridorim bor, 2000 puli bor. Kelishaylik. Yo, variantga bermaymiz uka. Naqd pulga bank qilib beraveramiz. Bank imkoniyati bor boshqa mashinaga? Barterga kelishaveramiz, yangiroq mashina bo'lsa. Yangiroq mashina bo'lsa kelishaveramiz. 4000 puli bo'lsa İmkoniyati bor bankka. Bankka chiqmaydi 4000 ga. 5000, 5.5 mingga chiqishi mumkin, chiqishi mumkin. Xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, tirichilikmi? Tirichilik. Xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtiriladi. Lavz, lavz. Lavz, lavz. Kraskaga lavz. Kraskasi top bo'lsak, xudo xolasa, bepulga berib yuboraman. Bepulga berib yuboraman. Xudo xolasa, bozoringiz bersak-a, sog' bo'ling. Avtomashinamiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Ko'ringlar-chi, balonlari normalni o'rta miyona. Mejikar pult. Mejikarmi, ejikarmi? Mejikar ha? Yurgani qancha? 470. 470 ming yurgan. Hop, birinchi payisi. Birinchi payisi mana. Hop, zadniy vid kamera ha u? Egalardanmi, tirichilikmi? Tirichilik. Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Hop, orqalarini ko'rsak, bu yerda rex topkasi bor ekan, 5 yil ekan. Hop, zadniy vid kameralari. 100 talik temir metre o'rnatilgan. Zapaskasi voy chiqib ketdi-yu. Bunday qilib ocharkanmiz. Zapaskasi yo'q ekan. Zapaska yo'q. Hop, yopsak, orqalarini.
kraskasi qancha? Zapaska nima yo'q bo'ladi, zapaska. Ha, bormi? Bor. Ko'rinmadi-da. Hozir ochamiz. Aha. Holati yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi holat, ha? Ana, ha, mana bor ekan zapaskasi yaxshi, yurgan tushgan, tizig'i o'chgan xolos. Jinday ko'rinmaganiga. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xadoylarda ish yo'qmi? Yo'q. Kraskasi nech foiz? Bu qanotdami? Kapotda petnosi bor, Kapotda petnosi bor ekan. Xo'p, 1.5 brus 8 motor, 3-3 pakalini reduktorimiz, kondisioner, atlon akkumulyator, gidravlika. Xo'p, ABS. Motorda rasxoti? Motorda rasxoti bormi? Motorda rasxoti yo'q. Petnos qatta endi? Mashetda. Oldida. Nima bo'lganiga bo'lgan? Buyog'a tushib ketgan. Yog'a tushib ketganiga. Boshqa joyda yo'q. Yo'q. Bexijolat tekshirib olaveramiz. Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz? 7.5. 7.5 kami bor. Jinda tikkayi xoshta og'a yo'lida qiling. 13 bu. 13. 6 ga narxlansa ketadimi? Bermadingiz 6 ga. 7 ga ham bermaymiz. 7 ga ham bermaysiz. Qanchaga bermadingiz o'zi? 7 ga bermadi. 7 ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi. Ha, yarim pulimiz 73 bo'lsa berilaveradi. Yarim pulimiz naqd bo'lib, 1 yilga variant berasizmi? Yo'q. 6 oy? Bank bo'lsa kelishaveradi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga imkoniyati? Barterda. Barterga ham imkoniyati bor. Sog' bo'ling, xo'sh tog'a, bozoringizni bersin. Ega obunachilarimiz uchun mana Lacetti avtomashinasi, rangi oq svetda, 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 500 ming yurgan. Balonlari yaxshi. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Mechanik arputlari bor. Hozir ichki holatlarini ko'ramiz, mexanika, mana oyna ko'targichlari. Xo'p, mana. Hozir radio ham ishlab turibdi-kan. Birinchi paysi. Mana. Xo'p, rulani ko'tarib qo'ysak, orqasini ochsak. Xo'p, orqasi ochilmadi. Xo'p, mayli, oldini ko'rib qo'yamiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Brus 8, 16 klapan, gidravlika, ABS, 3-3 pakalini reduktorimiz, kondisioner, akkumulyator. Akkumulyatorlari yaxshimi? Motorda rasxoti yo'qmi? Jinda rasxoti bor, masla. Masla rasxoti bor. Kraskasi nech foiz aka? 15%. 15%. Qaysi detalda? Kapot. Kapot kirillasida. Narxini qancha deyapsiz aka? 6300 kami bor, yo'lda qilib kelishtirasiz. Tirichilikmi egalardanmi? Tirichilik yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Boshqa mashinaga imkoniyati bormi? Bor. Yarim pulimiz naqd to'lib qolganini variant qilsak-chi? Bank imkoniyati bor. Bozorlaringizni bersak, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi maslasidan so'raganlar uchun 2020 yurgani hozir so'raymiz. Balonlari mana radnoy o'ziniki, yurgani qancha? 200 ming yurgan. 200 km. 200 km yurgan. Old orqasini ko'rsak, mana 3-chi paysaga o'xshab ketdi, bu yerda 2-chi paysa. 2-chi paysa egalardan tirichilik? Egasidan. Egalardan. Old orqasini ko'rsak, pultdami? Ochib yuborasiz orqasini. Old orqalarini ochib yuborishadi. Bu oldini ko'ramiz. Qani ochilaqa. Xo'p, mana 1.5 avion, kondisioner. Energiya akkumulyator, gidravlika, ABS ham yo'g'i joy-joyida. Xudo xolasa. Aka orqasini ochib qo'yasiz-a? Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana orqalarini ham ochib qo'yishdi. Endi ko'rib qo'ysak orqalarini. Mana gaz o'rnatilmagan ekan. Mana zapaskasi tushmagan orqalari mana. Hozir yozib beraman aka. Oba. Aka narxini qancha deyapsizlar? Narxi 10700 jinda kami bor. 10700 kami bor. 10000 atrofida kelish bo'lamizmi? 10600 ga beramiz bo'ladi-ku. Bo'laygani 10600. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Bor. Necha yilga? 1-2 oyga beraveramiz varianti. 1-2 oyga imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barterga yo'q. Nomer taqilganmi? Nomeri bor. Nomeri bor. Sharxonda mashina. Sharxonda mashinasi bo'ldi. Boshqa mashinaga imkoniyati? Yo'q. Pulga chipcha varianti beraveramiz. Chipcha varianti bor. Bankka ham kelishaveradimi? Ha,
Bankam qilaversin nima qilsa. Xudolasa bankam kelish borish imkoniyati bor. Bozorlar investorga sog' bo'linglar. Obrachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi 18. 18. Yurgani qancha aka? 3800. 3800 kami bor. Yurgani 3800. Adashib ketdim aka. Mana kami bordi, bordim. Bo'liklar tashlangan, hamma yo'g'i joy-joyida, ikkinchi payisi mexanika. Hop, orqa oldini ochib berasiz aka. Oldini oz ochsak. Tozami aka? Toza. Toza. Egalardan? O'zlaridan. 1.5 million motor. Hop, gidravlika, enerji akkumulyator, ABS, konditsioner bor. Xudo xolasa. Kraskasi? Top toza. Ana. Mana. Orqalari. Biz gaz o'rnatilmagan. Shunaqami? Ha, gaz o'rnatilmagan ekan. Zapaskasi 5000 yursa keyin o'rnatamiz. Aha, 5000 yursa keyin gaz o'rnatilar ekan. Oba. Narxini qancha deyapsiz aka? 10.5. 10.5 kami bor. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa aka? 9700 ga beramiz. 9700 ga bermadingiz. Naqd sanasa ketadimi? Kelishib olishimiz mumkin. Yarim pulimiz naqd 5000. Qolganini bank to'lab bersangiz-chi? Bank to'lab bersak bo'ladi. Variantki 2-3 oyga imkoniyati yo'q. Faqat naqdga boshqa mashinaga imkoniyati? Nexia bo'lsa. Nexia 2 larga imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlarni bersak, sog' bo'linglar. Gentra avtomashinasi 3-chi payisda. Nechinchi yil aka? 18. 18 egasi doktor. Operatsiyaga tayyorlanyaptilar ekan. Mana orqalari, orqa oldini ko'targichlari. Yurgani qancha dedingiz aka? Yurganim qancha dedingiz aka? 43000 yurgan. 43000 yurgan. Kraskasi radnoy, toza. Zapaskalar tushmagan. Mana. Aka tirichilikmi, egalardanmi? Egalardan bexijolat dokument bitib turadi. Egalardan ekan. Xo'p. Hadoyi yaxshi, bog'lasa. Petnor xitobga? Yo'q. 1.5 avion motor, gidravlika, o'zining akkumulyatori, ABS tormoz, konditsioner bor. 3-chi payisi. Aka, buni yinada teshib berganmisizlar? Yinada teshib berilgan, ha? Bo'ldi. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini qancha deyapsizlar? 12.5 ming kami bor. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 11600 ga naqd sanasa ketadimi? Yo'q, jinni qo'shadi. Boshqa mashinaga imkoniyati bormi? Bor. Imkoniyati bor. Bo'lib berish varianti yo'li? Imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga bankachi? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Qarachilarimiz uchun mana Gentra avtomashinasi 19 ekan. Necha ming yurgan aka? 1000 km yurgan. Balonlari yaxshi. Xo'p. 3-chi payisda mana. Luklari bor, mana do'stlar. Ichki ko'rinishlari avtomat mana. Orqa ko'rinishlari. Shu maskanni yechib bersam-da. Nafasi jinni yetishmay qolyapti. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari, optra faralari. Xo'p. Mana zapaskasi hali tushmagan, holati yaxshi. Kraskasi o'chmagan. Bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p. Hozir ko'ramiz oldilarini. Dokument bexijolatmi aka? Bexijolat. Tirichilikmi? Tirichilik. 1.5 avion motor, konditsioner, ABS tormoz, akkumulyator zavodskiy o'ziniki, gidravlika bor. Narxini qancha deyapsizlar aka? 15000 deyapmiz. Shuncha tushib beradi. 15000 kami bor. Qanchaga bermadilar? Birinchi bozori. Yo'lda qilib kelishtiriladi. Boshqa mashinaga imkoniyati? Variantga? Chiqa oladi. Variantga imkoniyati bor. Aka, naqd xaridorimiz bor. Aviakassada ishlaydi. 2000 puli bor. Kelishaveramizmi? Farg'onaga? Yo'q, nima? Variantga. 2000. Imkoniyati yo'q. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Bankka ham kelishaveradi. 3000 4000 puli bo'lsa? Yadırlar 6-7000. 6-7000 bo'lsa kelishaveradi. Bozorlarni bersak, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana Matiz avtomashinasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan, maroshni svetda, MX Space'da. Yurgani qancha aka? 138000 toza. 138000 toza. Hada o'ylarda ishi yo'qmi? Yo'q. Ha, prostoy ekan-ku, ha? Prostoy.
Mana yürgenleri az görüyoruz. Hakan. Onda otasını görsek. Hop. Kiraskas qanaqa aka? Toza. Petnor xitobka? Ha, talab bir xitobka. Qaysi tomonda? Ha, mana bu yerda. Metta bor ekan, i metta bor ekan. Jinni chaqa chuqolari. Xo'p, orqasini ochib qo'yasiz aka. Oldini ko'rsak, 3 tanli motor, 3-chi pakalini reduktorimiz, mana. Rasxoti yo'qmi motorda? Yo'q. Atlan akkumulyator. 65 talik temir metan. Davenizga ham beraverasizmi? Damenizga ham beraveradi. Zapaskasi tushgan yurgan, tizi qo'rchgan xolos. Xudo xolasa. Rextopga petno boshqa joylarda topib olsak, kelishilaveradi, tushib beraverasiz, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 4000 deyapsiz. 4000 jinni qimmat, yo'lida qilaylik aka, prostoku. Tushib beramiz, kelish. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 3550ga bermadim. Bermaganingizga naqsan emas ketadimi? Kelishaveramiz. 3150ga? 3550. Ha 3550ga berilmayapti, jinni qo'shilsa ketar ekan. Boshqa mashinaga imkoniyati? Akmal aka, sotib olamiz. Faqat naqd pulga kelishiladi. Jinni variant qilib bering aka. Variantga imkoniyati yo'q, boshqa mashinaga ham imkoniyati yo'q. Bankgacha? Bankga beraveramiz. Bank imkoniyati bor. 2000-1500 puli bo'lsa, xudo xolasa imkoniyati bor. Bozorlayni bersangiz sog' bo'lingiz. Prostoydan so'raganlar uchun mana Matiz Prostoydan 3 tali motor, 3-chi pakalini reduktorimiz, bez gidravlika, hop, bez kondisioner, Atlan akkumulyator. 2017-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi, xadovoylari zo'r. Yurgani qancha aka? 23 ming yurgan. Aka tirikchilikmi, egalardanmi? Egalardan, halol pok. Behijolat. Egas bor. Dokumentlar bexijolat bitadi. Olgan. Xudo xolasa. Xo'p, orqasini ochib berasizmi aka? Gazi bor, nechtalik ko'rib olaylik. Orqalarini, choklarini. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana taksimlarni ko'rsatib beray. Bunaqa bepuling kelsa qising bo'lar. Nima deysiz? Bunaqa bepuling kelsa qising bo'lar. Xo'p, mana choklari, orqalari radnoy holatda. Zapaskasi bor. 65 talik temir metan. Zapaskasi tushmagan. Bo'ldi aka. Prostoy. Toza. Tozami? Toza. Rextopka petno? Yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? 5200. Voy vo. Jinni yo'lida qiling aka. Bo'pti 5000. A bo'pti 5000 ga atrofida qanchaga bermadingiz? Endi ayta olasiz 5000. Aka 4000 naqsan emas ketadimi? Ana sizniki ham bas, bizniki ham bas yo'lida qilib shunga kelishaylik aka. Prostoku yo'lida qilaylik. Prosto yana 23000 ganda. Yangi mashina. Yangi mashina yo'lida qilib kelishtirasiz, xudo xolasa yangi xohlaganlar uchun barterik imkoniyati? Yo, ham yo'q. Varianti ham bor, ham yo'q. 1 yilga variantga berasizmi? Imkoniyati bor 1 yilga. 2000 puli bo'lsa variantga imkoniyati bor. 1500 puli bo'lsa-chi? Faqat 2000 ga yo'li bor. Bozorlayni bersak, sog' bo'linglar. Matiz so'raga obunachilarimiz uchun mana Matiz avtomashinasi Best 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 137 ming yurgan. Balonlari yaxshi, xadovoylari yaxshimi? Xadovoylari zo'r, motorlari zo'r. Behijolat, xudo xolasa. Egalardan tirichilik? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa mana ichki holatlari, mana do'stlar. Barlar o'rnatilgan, mana orqa ko'rinishlari. Ko'rindiga umiddaman. Orqa orqasini ko'rsak. Hop. Mana 65 talik temir metan o'rnatilgan. Hop, zapaskasi? Zapaskasi yo'q. Yo'q. Shunda kelishiladi. Rextopkasi bor ekan bu yerda. Xo'p, bu yerdan bundaqasiga ko'rsak endi. Mana do'stlar, oldini ko'rsak. Oba, to'rttali motor, 3-chi pakalini reduktorimiz, gidravlika, katta akkumulyatordan, derkor, kattasidan aka. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi mashkirillada bor. Mashkirillada bor. Ichiga o'tmagan. Boshqa joyda topsak? Boshqa yerdan topsanglar, $500 tagi o'rdan o'tib beraveramiz. Ana bo'lmasa, lavz lavz. Lavz lavz. Xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 4500 deyapmiz. 4500 kami bor. Ha, qanchaga bermadi sir bo'lmasa? Birinchi bozor, 3.5 naqsan esa ketadimi? Yo'q, 3.5 ga.
koşasılar gelişemiz. Cinde koşularken 3.5 tepasında gelişilerken barterge bolu beriş variantı öyle çi? Bolu beriş ki yok barterge. Barterge inkoniyatı var, bolu beriş ki yok eken. Banka hem geliş oramız mı eken? Banka hem inkoniyatı var. Bazar izi verseyken sağ bolik. 2008 yılda işlep çıkarılırken rengi oksivette yürgeni kança? 192 mi? 195 mi yürgen? MX Space'de de, ona oyna kötergiçlerde, polikler taşırken. Hop mana orqa oldini ko'ramiz hozir. Mana ichki holatlari mexanika. Oba. Aka, bu egalardanmi yo tirichlikmi? Yastir. Egalardan, dehqonlardan. Oh. Zo'r-a, kanonkalar yorib beysiz. Xudo xolasa 65 talik temir metan zapaskasi? Bor, bor. Bor, uyda. Uyda. Bu tomondan kiraskasi bormi aka? Kiraskasi bor, tomdan past kiraska. Tomdan past kiraska. U udari qana bo'lgan? Nima bo'lganiga bo'lgan? Strashnik altagi yo'q. Strashnik altagi yo'q. Tekshirib olaveradi kelib, ha, xudo xolasa. Xo'p, xadoylarda ish yo'qmi? Xadoyda ish yo'q. Dokumentlar bexijolat yetaveradimi o'z nomingizdami? O'z nomingizda. 3 tali motor, 3-chi paketlangan reduktorimiz, gidravlika, akkumulyatorlar yaxshi, ha? Mana bu tomondan ko'rinishlari, yopib ko'rsatib bersam endi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Aka narxini qancha deyapsiz? 3300 kami bor. 3300 kami bor. Aka naqd pulni beramiz, 2.5 ga berasizmi? Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa? 29 ga beraman. 29 ga naqd sanasa ketadimi? Jinni qo'shiladi. Bo'li berish varianti yo'li ham bormi? Faqat naqdga 1-2 oy ajlana qilib beradi aka. Ajlanaga imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bankdan ham kelishsa bo'ladimi? 10 million 15 million beradi. 900 mingga bitadi. Boshqa mashinaga imkoniyati? Barterga? Yo'q, barterga imkoniyati yo'q. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Spark so'raga obunachilarimiz uchun mana Spark avtomashinasi rangi qora svetda 2013 yilda ishlab chiqarilgan, mejikar portlari o'rnatilgan ekan. Yurganim qancha diz aka? Kamerasi ham bor. Oldi orqa kamerasi ham bor. Yurgani qancha aka? 135 ming yurgan mana kameralari. Mana biroz navorochni qilingan ekanda. Qo'linglar tashlangan, oldi orqasini ko'rsak. Xo'p, Malibu rullar. 3-chi paysa tashqari. Mana 1.5 abiyom yangi motordan ABS gidravlika konditsioner. Akkumulyatorlar yaxshimi aka? Bexijolat. Bexijolat. Xudo xolasa. Xo'p, motorda rasxoti? Yo'q. Yo'q. Benzinlamiz, 91 benzin. 91 benzinda yurgan. Hop. Faralar almashtirilgan. Zaytni yut kameralari. Dokumenti bexijolatmi aka? Bexijolat deyapti. Endi tay qismini ham bitta ko'rib bersak. Gaz o'rnatilgan? Gazdan chiqarib olgan. Olib bergansizlar. Ha, benzin deyamiz. Aha, tushunarli. Oldingi egasida gaz edi-da, biz benzin. Benzinga o'tkazib olingan, gazini o'rnatib olib berilgan. Patronliklari bor. Dokumenti bexijolat, bexijolatmi aka? Bexijolat. Yo'q, narxi qancha deyapsiz aka? 6000 kami bor. 6000 kami bor? Aka 5 naqd sanasa ketadimi? Jinda qo'shiladi. Qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? O'zi endiroqda chiqdik. Endiroqda chiqildi. Egalardanmidi? Egalardan, dehqonlardan. Generalni o'zimizda-da endi. Xudo xolasa bexijolat bitaveradi Murod. Aka, Matisga klientimiz bor. Matisga barter qilaylik. Yo, Matisga bo'lmaydi. Damasga kelishaveramiz desa. Damasga kelishaveramiz. Jinno syomkadan oldin so'rab ko'rdim. Bir klientimiz bor, Matisga kelishamizmi deydim. Yo'q dedilar, Damasga kelishamiz dedilar. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi aka? Yo'q. Faqat naqd? Naqd yo'q bo'lsa, osha bankka. Damasga naqada? Bankka bo'lsa ham bizga bersa bo'lib qizig'i yo'q. Bankka olib bersan ham kelishilaverar ekan, xudo xolasa. 1-2 oy ajlanib yaqib bering aka, imkoniyati bormi? Yo'q, ajlanib. Faqat naqd pulga kelishiladi, Damasga imkoniyati bor. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun mana Spark avtomashinasi 2015 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Balonlari sakadiska. Mejikal pultlari bor. Yurgani qancha aka? 113 ming yurgan. Ichlari ham navorot. Navorot ichini xudo xolasa. Egalardanmi, tirichilikmi? Tirichilik. Tirichilik yo'lda qilib kelishtirib berasizlar, xudo xolasa. Mexanika ekan, ha? Oldi orqasini ko'rsak. Xo'p, 2-chi paysa tashqarisi diskasini o'zini radnoyini qo'ysa 3-chi paysa o'tib qoladi. Xo'p. Mana. Mana 1.5 abiyom, ABS gidravlika konditsioner.
o'zini zavodskiy akkumulyatori. Uchinchi pakelini reduktorimiz. Akkumulyatori yaxshimi aka? Yaxshi. Kraskasi necha foiz? Nima deysiz aka? Qatta? Mashinasida petnosi bor. Ichiga o'tmagan-a, bexijolat-a. Hop, orqasini ham ochib ko'rib bersak, mana faralari almashgan. Hop. Mana. Buroda dokumentlar bexijolatmi? Xudo xolasa. Shu ko'rgan detallarimiz bilan qo'shib beraverasiz, xudo xolasa. Temirmi? Temir balon. Zapaskasi? Yaxshi, chizig'i o'chgan 1-2 marta uchgan xolos, ha? Mana bu tomondan ko'rinishlari. Endi narxiga kelsak. Aka, narxini qancha deyapsiz? 62 kami bor. 62 kami bor. Aka, 1000 dollar pas qilib so'rasa kelishamizmi? Yo'q, yo'q, oltin atrofida. Oltin atrofida? Jinda tushib berishimiz. Jinda tushib beriladi. Buni qanchaga bermaysiz, sir bo'lmasa, aka? Endi keldi. Birinchi bozori egalaridanmidi? O'zi, tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga imkoniyati bormi? Barterganmi? Mhm. Bo'laradi barter. Barterga imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib 2-3 oy variant yo'li. 3-4 ming bo'lsa beriladi. Necha oygacha beriladi? 2-3 oyga varianti bor. Bankka ham kelishilaveradi. Imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang, aka, sog' bo'ling. Aka, mobodo rangini qorasini topolmadimmi, oqini ham ko'ring. Matizga ham kelishaveramizmi? Matizga oq bo'lsa kelishamiz. Matiz best. Matiz best. Dolsa kelishib olinaveradi, eshitchi. Bozoringiz bersak, sog' bo'ling. Bunachilarimiz uchun mana Spark avtomashinasi rangi oq svetda, ko'ringlarchi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, 12. Yurgani qancha aka? Yurgani 134 ming. 134 ming yurgan, poliklar tashlangan mana. Mexanik korobka, mana orqa qismlari. Aka, tirichilikmi egalaridanmi? Jinda tirichilik. Jinda tirichilik. Moskarobka, moskarobka deyman. Damazdan oldi keldim-da, o'shanga adashib ketdim. Rasxoti yo'q ha motorda? Yo'q. Oldi orqasini ochib yasiz aka. Hozir oldi orqasini ko'ramiz. Mana. Hop, biri hop, koreyski motor, enerji akkumulyator, 3-3 pakelini reduktorimiz, gidravlika, kondisioner bor. Hop, kraskasi mana shu yerda bormi? Umuman yo'q. Qatta? 3-5 eshikda qat-qatida. Mana shu ikki eshik bilan mana mo'y eshik bilan o'rtalarida petnosi bor ekan, tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Davenisga ham beraverasizmi aka? Davenisga ham beriladi. 65 tallik temir meton o'rnatilgan. Zapaskasi bor, holati yaxshi. Xudo xolasa. Ova. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5.5 kami bor. 5.5 kami bor. Ha. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa? Yo, hali qilishgan yo'q. Hali qilgan yo'q. 4.5 naqsanasa ketadimi? Yo, yo'q. Qancha atrofida? 5 chicha boradi. 5 tepasida kelishamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bo'lib berish varianti yo'qmi? Bo'laveradi. 6 oy? 6 oy, 1 yil. O, 6 oy, 1 yilga kelishilaveradi. Bankka ham imkoniyati bor. Boshqa mashinaga? Yo'q. Yo'q. Bozoringizni bersang, aka, sog' bo'ling. Bunachilarimiz uchun mana bir voshdan boshladik, bo'lmasa 17 18 Damaz avtomashinasi yurgani qancha aka? 28 ming. 28 ming yurgan. 13 balon. 13 balon. Moz korobkasi zo'r, ha, xudo xolasa. Tirichilikmi aka? Tirichilik. Moz korobkada ovoz yo'q, ha, xudo xolasa. Bexijolat, ha. Endi yurgani hozir bir qator so'rab beramiz-da. Mana orqalari, tay qismlari, mana do'stlar. Ko'rim degan umiddaman. Chokilari. Kraskasi tozami aka? Toza. Narxi qancha deyapsiz aka? Ha? Narxi 77 tushib beradi. 77 ming? 7700. 7700 kami bor. Qanchaga bermadingiz, sir bo'lmasa? 71 ga. 71 ga bermadingiz. Bermagan narxingizga naqd sanasa ketadimi aka? Jinda qo'shsa ketiladi. Yarim pulimiz naqd qolganini 6 oy, 7 oyda beramiz. Kelishamizmi? Yo, 2 oy, 3 oyga. 2-3 oyga imkoniyati bor, bankka ham kelishilaveradi. Kelishaveradi. Bankka ham imkoniyati bor. Bugun Damas so'ragan obunachilarimiz ko'proq edi.
Dolasi ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling aka, bozoringizni bersin. So'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi Damas avtomashinamiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda. Mana ichki holatlari, mana do'stlar, 71 ming yurgan. Aka egalaridami, tirichilikmi? Tirichilik. Mos korobkada ovoz yo'qmi? 70 dan keyin sozgina bor. 70 dan keyin jinni bor, ha? Dog'lasa behijolat qolgan joyi. 65 talik temir metan. Hop, mana tay qismlari. Mana do'stlar, chiroyli qilib qo'yishibdi. Mana orqa qismlari, mana choklari ko'rindigi umiddaman. Kraskasi nech foiz aka? Kapalagida bor. Kapalagida qaysi o'yinchap? Chapda. Chapda. Aha, shu tomonda. Jinda kraskasi bor ekan do'stlar. Bu tomonda kraskasi bor. Xo'p, lekin men chetda bitadimi aka? Chetda bitadi. Behijolat. Narxini qancha deyapsiz aka? 7000 kam bor. 7000 kami bor. Aka, naqsan emiz 6 ga berasizmi? Yo'q. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa? 62 ga naqsan esa ketadimi? Jinda qo'shiladi. 100 dollar, 50 dollar. Jinda qo'shiladi undan ham. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Faqat bank, yarim pulimiz naqd bo'lib qolgani bankka kelishiladi, boshqa mashinaga imkoniyati bor. Ha? Holatini ko'rib kelishilaveradi, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Damas so'raganlar uchun mana Damas avtomashinasi maloshni svetda 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Tirichilikmi, egalaridanmi? Egalaridan. 73 ming yurgan ekan, 173 ming yurgan mana. Mos korobka ovoz yo'qmi? Yo'q. Mos korobkada ovoz yo'q. Xo'p. Mana 75 talik temir metan. Mana orqadan ko'rinishlari, dvorniklari bor, luksdan aka. Va dokumentlari behijolatmi, bitadimi? O'zingiz nomingizda. O'g'lingiz nomida. Kraskasi nech foiz? Mana rektopkasi bor, kraskasi. Qatta rektopkasi bor. Mana tekkagi, mana. Ha, mana. Atbatida. Boshqa joylarda yo'qmi? Boshqa yo'q. Xudo xolasa behijolat-a. A, narxini qancha deyapsiz? 6.5 kami bor. Naqsanimiz 5.5 ga berasizmi, tog'a? Qanchaga bermaysiz? Yo, endi uni bozor. Shunday baraka qilaylik, olayga odam olib ketsin bugun. Rahmat. Baraka qilamiz. Qanchaga bermaysiz? Birinchi bozori? Yo, ikkinchi bozori. Ikkinchi bozori. Sir bo'lmasa aytingchi, qanchaga bermaysiz? Bunisini o'z egasi ish qiladigan har bir kelib. Dog'lisi yo'lida qilib kelishtiriladi. Barterga imkoniyati bormi? Yo'q. Faqat naqd. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bankdan. Faqat naqd pulga kelishiladi. Bir-ikki oy ajdaniya qilib bering aka, pulimizni to'plaguncha. Faqat naqd pulga kelishlargan do'stlar. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana navbatdagi Damas avtomashinasi 18-da ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 12 ming. 12 ming yurgan ekan mana do'stlar. Xo'p. Aka, tirichilikmi, egalaridanmi? Tirichilik. Mana. Yangi qo'ydik, gazda yurmagan hali. Bir bugun qacha qo'yildi? Kecha qo'yildi. Bo'ldi. Mana. Petner rektopkasi yo'qmi aka? Yo'q. Toza, ha? Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini qancha deyapsizlar? Aka, narxini qancha deyapsizlar? 8 dan tushib beradi. 8 dan tushib beriladi. Bozorda bitta 7 ga berasizmi narxlaringiz aka? Qanchaga bermaysiz? Sen ozgina. Bering, hozir kelsam. 8 dan. Bering aka. Namish qilib, yana olishdan olib. Bo'ldi, olamiz-da, siraz telefon qiladi aka. Naq xaridorimiz bor aka. Naq xaridorimiz bor. 2 ta shashlik olib berasiz sizga, mana hamma mashinani sotib. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? U 77 qilishdi. Bermadingiz. O'sha bermaganingizga narsani aylik. Kelisha olamiz. Kelishib olamiz. 3 oyga variant qilib berasizmi? Qilib beraman. 3 oyga varianti bor. Boshqa mashinaga, batteriyaga? Boshqa mashinaga oladi. Kelishiladi. Bankka ham imkoniyati bor. Bozorlaringni bersak, sog' bo'linglar. Telefon nomeringiz? Ashali. Endi qayta aytib yuborsiz, montajda qiynalmayman-da aka. 93 250 74 12.